Assalomu alaykum, efirda poytaxt intervyu ko'rsatuvi. Sog'lom ruh tanni davolaydi. Insonning salomatligini mustahkamlashda tibbiy psixologiya katta ahamiyatga ega. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, ruhiy holatda osoyishtalik, xotirjamlik bo'lsa, kasalliklar ham o'z-o'zidan chekinar ekan. Bugun biz studiyamiz mehmoni Toshkent tibbiyot akademiyasi asab kasalliklari kafedrasi professori, tibbiyot fanlari doktori Zarifboy Ibodillayev bilan tibbiy psixologiya haqida so'z yuritamiz. Dasturimizga xush kelibsiz. Tibbiy psixologiya qanday fan? Tibbiy psixologiya hayotimizda qanchalik ahamiyatga ega? Yulduzxon, mana Sog'liqni saqlash vazirligini bir qator yo'riqnomalari, qarorlariga asosan 4 yildan buyon bizni Toshkent tibbiyot akademiyasi va Toshkent pediatriya meditsina institutida tibbiy psixologiya bo'yicha magistratura va klinik ordinatura yo'nalishlari ochildi. Xorij davlatlarida tibbiy psixologlar aksariyat davlatlarda klinik psixologlar deb ataladi. Vrachlar bilan hamkorlikda deyarli barcha klinik shifoxonalarda faoliyat ko'rsatib kelishadi. Mana biz ko'pincha aytamiz, psixosomatik kasalliklar deymiz. Ya'ni asab buzilishlari orqasidan kelib chiqadigan bir qator kasalliklarni tibbiy psixologlar u yerda davolashadi. Mana shundan kelib chiqib, xorij tajribasini o'rganib, bir qator Yevropa davlatlaridagi klinik psixologiya bo'yicha dasturlarni o'rganib, bizlar dastur ishlab chiqdik va mana 3 yillik magistratura, 2 yillik klinik ordinatura yo'nalishlarini ochdik Toshkent tibbiyot akademiyasida. Tibbiy psixologiya shunday fanki, insonning har qanday kasalliklarida ularning ruhiyatiga ta'sir qilib, psixologik usullarni qo'llagan holda davolash muolajalarini olib boradi. Bunga qanday usullar kiradi? Bunga quyidagi usullar kiradi. Bu yerda masalan, so'z orqali va bir qator psixodiagnostika usullari orqali bemorning ruhiyati o'rganib olinadi. Uni ruhiyati qay darajada buzilgan? Nega buzilgan? Nima sababdan buzilgan? O'sha aniqlab baholanib olinadi va buning uchun psixologik testlar ham, albatta professional psixologik testlar qo'llanilib, bemorga tashxis qo'yiladi-da, keyin psixokorreksiya, ya'ni ruhiy buzilishlar, psixosomatik buzilishlarni korreksiya qiluvchi usullar qo'llaniladi. Tibbiy psixolog psixiatrdan farqi shundaki, tibbiy psixologiya yo'nalishi bo'yicha xususiy klinikalar ochib yoki xususiy bir yo'nalishlarda ham faoliyat ko'rsatish mumkin. Nega desa, mana psixiatrlar alohida psixiatriya klinikalarida faoliyat ko'rsatishsa, tibbiy psixologlar, bular mana kardiologiya ilmiy markazi, masalan travmatologiya, urologiya, ginekologiya, hamma ilmiy tibbiy markazlarda faoliyat ko'rsatadi. Hamma viloyat shifoxonalarida faoliyat ko'rsatadi. Hatto mana biz aytamiz, respublika shoshilinch tibbiy yordam markaziga tez yordam bilan murojaat qilib kelayotgan bemorlarning deyarli 70%ida psixogen buzilishlar aniqlanib, ular tibbiy psixolog yordamiga muhtoj. Endi ularga maxsus diplomga ega tibbiy psixologlar yordam ko'rsatishadi. Mana bu tomondan ham men o'ylaymanki, bizlarning tibbiyotimizda, sog'liqni saqlash tizimida katta burilish yasaydi mana shu tibbiy psixolog yo'nalishini ochilganligi. Ma'lumki, joriy yilda sizning muallifligingizda magistratura va klinik ordinaturaga kiruvchilar uchun mo'ljallangan tibbiy psixolog u kim deb nomlangan qo'llanma nashrdan chiqarildi. Ushbu qo'llanmada kasbning qaysi sirlarini ochishga harakat qilgansiz? Mana tibbiy psixolog, biz endi shunaqa tushuntirish maqsadida tibbiy psixolog u kim degan kichkinagina bir broshyurani tayyorladik-da, buni tibbiyot instituti talabalariga tarqatdik. Bu yerda biz nimalarni yoritdik? Avvalambor, xalqimiz bitta narsani bilib olish kerak, tibbiyot instituti talabalari, vrachlari ham psixosomatik tibbiyot degan juda katta yo'nalish bor. Psixosomatik tibbiyot bizda hozircha yo'q, rivojlanmagan. Endi psixosomatik tibbiyot markazlari, bo'limlari ochiladi. Psixosomatik tibbiyot degani ruhiy kasalliklar tufayli kelib chiqqan yurak sohasidagi og'riqlar, boshdagi og'riqlar, avval yurak kasalligi, miya kasalligi, masalan miya ichki gipertenziyasi deb bo'g'indagi og'riqlar, qorin sohasidagi og'riqlar juda ko'p tanada namoyon bo'ladigan ruhiyat buzilishi tufayli namoyon bo'ladigan kasalliklarni bizlar psixosomatik buzilishlar deymiz. Psixosomatik tibbiyot deymiz. Mana asosiy maqsadlardan biri tibbiy psixologning mana shu psixosomatik tibbiyot bilan shug'ullanish. Psixosomatik tibbiyot bo'limlarida ular faoliyat ko'rsatishadi. Bularni biza yoritishga harakat qildik. Ikkinchidan, tibbiy psixologiya orqali neyropsixolog bo'lib mutaxassis bo'lib yetishish ham biz yo'lga qo'ydik. Buni ham davlat ta'lim standartiga kiritdik. Bu ham bitta yoritilgan. Buni elektron varianti
biz internetga qo'yganmiz akademiyamiz saytida. Ya'ni xorijda neuropsixologiya fani, ya'ni miyani har xil kasalliklari tufayli kelib chiqadigan oliy ruhiy funksiyalarning buzilishlari bilan bog'liq yo'nalishlar o'rganadigan. Keyin psixonevrologiya deymiz. Mana psixonevrolog dispanserlarda faoliyat ko'rsatadigan reaktiv psixoz holatlari, mana nevroz holatlari deymiz, isteriya holatlari, ularni davolash bilan tibbiy psixologlar shug'ullanishi ko'rsatilgan. Uni ustiga hali aytib o'tganimdek, barcha laborator tekshiruv usullariga, kompyuter tomografiya, magnit rezonans tomografiyalarga tibbiy psixolog o'zi yubora olishga haqli, huquqli ekan tomonlar bitta yoritilgan. Yana o'sha insult kasalligi nevropatologlar davolaydigan bir 70%ga yaqin kasalliklarni endi tibbiy psixolog ham davolaydi. Ya'ni ular mana neuropsixolog yo'nalishi bo'yicha ularga ham davlat ta'lim standartiga kiritilib huquq berildi. Demak, mana nevropatolog davolayotgan bemorlarni bosh miya bilan bog'liq kasallikni kim davolaydi desa nevropatolog deyiladi. Bularni endi tibbiy psixolog ham davolashga haqli ekanliklari bitta mana ko'rsatib berilgan. Ochib tushuntirib berilgan. Mana shu narsalar bitta ko'p yoritilgan. Hozirgi kunda davolash jarayonida qanday tibbiy psixologik usullardan foydalanilmoqda va bu qanday o'zining samarasini beryapti? Endi mana hozirgi kunda bizlar har xil dasturlar ishlab chiqqanmiz. Endi mana o'sha tarixnomalarga qarasangiz, avval faqat masalan yurak sohasini tekshirish, oshqozon ichak sistemasini tekshirish, har xil organlarni tekshirishga bog'liq joylari ko'p ajratilgan bo'lsa, endi psixologik statusini tekshirish qismi ham o'tda bo'ladi. Bu narsalar ana tibbiy psixolog yordamiga keladigan bo'lsak, men shu yerda aytib o'tishim kerak, kompyuter tomografiya, MRT mana aholi buni juda yaxshi biladi yoki laborator tekshiruvlarga ham tibbiy psixolog alohida bemorlarini o'zi yuborishi mumkin. Ana ularni xulosalarini tibbiy psixolog, hali umumiy psixologdan farqli o'laroq o'zi o'qiy olishi kerak. Laboratoriya natijalarini, kompyuter tomografiya natijalarini, MRT deymiz natijalarini o'qiy oladi va xulosa chiqara oladi. Nega? Chunki tibbiy psixologiya bo'yicha o'sha magistratura va klinik ordinaturaga 7 yil tibbiyot oliygohlarida o'qib, davolash yo'nalishidagi fakultetlarini tugatganlar qabul qilinadi. Ko'rdingizmi? Demak, bular klinik yo'nalishdagi, ya'ni o'sha boshqa endokrinolog, nevropatolog, psixiatr kabi bular mutaxassislar, psixologiya ilmini kuchli biladigan, professional darajada biladigan vrachlarimiz, tibbiy psixologlar. Bu narsani mana Oppenheim degan olim yozib qoldirgan mana kitoblarda. Mening oldimga umuman harakatlana olmaydigan bemorni olib kirishdi, ko'tarib. Bir ozdan keyin o'sha bemor o'z oyoqlari bilan xonamdan yurib chiqib ketdi. Vaholanki unda hech qanaqa bo'g'im kasalligi va asab kasalligi yo'q edi. Uning ruhiyati singan edi. Men o'shani davoladim. Tashqariga chiqqanda ular hayratdan yoqib uchrashgan. Qandoq qilib? Vaholanki bemor og'ir tashxis bilan yotgan bo'lgan. Biz bemorni oxirgacha eshitmayotgandek bo'lamiz. Mana psixologiyada katarsis degan so'z bor, ruhiy poklanish. Bemor qancha dardini to'kib sochsa, qancha ko'p shikoyatlarini bayon qilsa, u yengillashib boraveradi. Albatta, siz o'ta tajribali vrachsiz. Bemor gapirib boshlagandan keyin 5 daqiqadan keyin darhol tashxis sizning miyangizga keladi. Yana nima qilaman bemorni eshitib deb fikr yurgizasiz. Yo'q, siz jim o'tirib bemorni eshitishingiz kerak. Ya'ni o'sha Zigmund Freud aytgan bemorni uzoq eshitish har doim tashxis qo'yish uchun emas, uni dardini yengillashtirish uchun ham kerak. Turmushimizda har xil holatlar bo'ladi. Kimdir depressiya holatini oson yengib o'tsa, kimdadir buning aksi bo'ladi. Ayting-chi, bu inson xarakteriga bog'liqmi? Albatta, men bundoq qarasa, barcha ruhiy kasalliklar bir xil ta'sir qilishim qilganiga qaramasdan har xil xarakterli odamlarda har xil namoyon bo'ladi. Masalan, mana biz aytamiz temperamentni. Flegmatiklar deymiz, bosiq, o'zini bosib olgan odamlar, sangviniklar, sho'x, quvnoq odamlarda tezroq ular depressiyadan chiqib ketadi. Boshqa kasallardan ham tezroq tuzaladi. Mana xolerik deymiz, yoki melanxoliya degan nima bor? Melanxoliya haqida Ibn Sino ko'p narsa yozib qoldirilgan. Tushkun kayfiyatda yuradigan, baribir ishonmaydigan. Bemorlarda tuzalib chiqib ketish qiyin. Depressiya bilan kasallangan bemorlarga men shunaqa murojaat qilgan bo'lardim. Men juda ko'p depressiya bilan kasallangan bemorlar ko'rganman. Bitta qiziq vaziyatga e'tibor qilganman. Ko'pchiligi mana hayotga intilib, katta bir ishlar qilib yuradigan bemorlar depressiyaga tushib olayapti.
ularni nimaga? Ularda bilasizmi, hayotda maqsadga erishadi-da, yana oldiga maqsad qo'yaveradi. Bilasizki, hayot shunaqa murakkabki, to'xtamaydi. Hammasiga erishib bo'lmaydi. Tushundingizmi? Bunaqa odamlar davlatga, jamiyatga, oilasiga juda katta ishlar qilib qo'ygan bo'ladi. Men shundan foydalanaman ularni chiqarishda. Siz shuncha ish qildingiz-ku. Juda ko'p holatlarda uning menini shakllangan, shakllantirib berib, shaxsini yana obrazini yaratib berib, psixolog portretini yana tiklab bersangiz, depressiya bilan kasallangan bemorlar albatta depressiyadan chiqib ketadi. Bu ko'p bor isbot qilingan. Albatta antidepressantlar deymiz, bunaqa paytda antidepressant dorilar ham bor. Ularni ham qo'llab, ma'lum dozada uni tibbiy psixolog va psixiatr qo'llashga haqli bemorlarga yordam berish mumkin. Shuncha xarakter bilan depressiya orasida albatta o'ziga bog'liq bor. Dasturimizda ishtirok etganingiz uchun rahmat. Tibbiy psixologiya yo'nalishida bundan-da katta natijalarga erishishingizga tilakdoshimiz. Rahmat. Bu poytaxt intervyu ko'rsatuvi edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Xayr, salomat bo'ling.